Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Hech kim chehrasini ochmadi. Zebigul qayg'u bilan uzatildi. Yo'l uzoq edi. To'liqqan kelinchak ming istixola ila qimirlab qo'ydi. Ahmor quchoqlaguday suyanib o'tirgan emasmi? Qo'lidan sekingina tutdi. Zebigul o'lganining kunidan chidab o'tirardi. Axiri bo'lmadi. Qo'lini siltab tashlab nariroq surilgan edi. Kuyovning avzoyi o'zgardi. Tekmanozi, kalondimo va mutakabbir kimsa ekanini Zebigul boshidan sezgandi. Shu odam bilan bir umr qanday yashayman? Qanday ko'nikaman deb ich-ichidan kuyindi. Menga qara, dedi Ahmor quloqiga. Bugundan boshlab mening tan mahramimsan. Butunlay menikisan. Kelinchakni battar vahima bosdi. Gaz 24 vang'illab oldinga intilar. Haydovchi va kuyov jo'ra narx-navodan gaplashib borar. Yangasi esa bu yangani Zebigul yaxshi tanimas. Boshqa qishloqdagi qandaydir qarindoshlarning kelini edi. Burchakka tiqilib qovoq solgancha atrofni tomosha qilib ketardi. Yo'l azobi, go'r azobi bo'ldi kelinchakka. To'y odmigina o'tdi. Odamlar terib-terib aytilgan, to'yga kelganlar ham allaqanday hissiz, shukun kishilar bo'lib nari beri o'tirib darrov jo'nab qolishdi. Bunga Ahmorning avval uylangani, endilikda g'odayib, yosh qizga sovchi qo'ygani vach qilib ko'rsatilayotgani Zebigulning qulog'iga chalindi. Avval uylangan bo'lsa menga nima? Dedi xayolan. Birinchi to'yni rosa dabdabali qilib o'tkazishgandir. Mol qo'yi ko'pga o'xshaydi. Bu to'yni ham sovgan oshga aylantirguncha salgina hurmatimni qilmabdilar-da. Ikki soat o'tirgach, kelin kuyov to'y to'rini tark etishdi. Mast alas kuyov navkarlar orasida og'zi kattasi bor ekan. Baland ovozda dedi. Ahmor, hoy Ahmor kal. Kelin hali hech narsani tushunmaydigan yosh qizcha-ku. O'lay odamman deb yuribsanmi? Sening xotining enang bilan tengda. Shunga iching kuyyapti burdoqi. Chaqib oldi Ahmor ham. Ayollar to'ng'illashdi. Shu ham hazilmi tentaklar? Kim sizlarni oilali, kap-katta erkaklar deydi. Shu bilan bir amallab chimildiqqa yetib olishdi. Zebigul eshik qoqib turgan yangi hayot haqida o'ylash fursat kelganini, hatto o'ylashga kechikkanini anglab yetdi. Yig'i nima? Er uyida yig'lashga haq-huquqi yo'q edi. Ayniqsa qaynona ko'rib qolsami? Zebigul sabab besabab yig'laganlar bexosiyat hisoblanishini dugonalaridan eshitgan. Xudo ko'rsatmasin, bir falokat bo'lsa, qadami og'ir keldi deb quvib yuborishlardan qo'rqa boshlagandi. Chimildiqqa yaqinlashgan kuyovga badqovoq yanga dedi. Sizga bir soat vaqt. Menga natijasini ko'rsatsangiz bo'ldi, tushundingizmi? To'g'risini aytsam, yo'l yurib charchaganman. Tinchgina uxlay. Meniki birinchisi emas, dedi kuyov. Uchrashuvda qasam ichib aytgan gapini Zebigul esladi. O'lay agar unga teginmaganman. Alal xusus, Zebigul kuyovning ikkiyuzlamachiligi xususida indamadi. Uni bu yerga hamma narsaga ko'nadigan qilib jo'natishgandi. Bir oy o'tar o'tmas Zebigul eriga ko'nikib qoldi. Endi unga hech kim yetimga qaraganday qaramasdi. Qo'shnilar uchrab qolsa, xuddi uyning egasi bilan gaplashayotgan singari o'zlariga teng ko'rishi kelinchakka xush yoqardi. Qabriston haqidagi qo'rqinchli gaplar ham yolg'on ekan. Yaqin atrofda hech qanday mozor ko'rinmasdi. Biroq to'ydan oldin eshitganlarining yarmi chin edi. Qaynona ilonning inida bir kecha tunab chiqqan, tili zahar kampir ekan. Gap kelganda o'g'lini ham haromzodaga chiqarib qo'yardi. Qo'shnilarni shunday pastga urib tilga olardiki, Zebigul hijolatdan o'zini qo'yarga joy topolmay qolardi. Qo'shnilarining yashash tarzi tog'asinikidan avlo edi-da. To'ydan ancha-muncha qarzga botishgan ekan. Bir kuni shuning janjali bo'ldi. Ishlab pul topmaysan deysiz. Gap qaytardi Ahmor onasiga. Oberib qo'ygan mashinangiz bormi? Kira qilib yurganlar otasining puliga olgan mashinani. Avvalgi qudangizga o'chakishib, rostdan ham maktabni bitirmagan yosh qizga uylantirdingiz. Shohim chiqdimi? Nima? Seni tagli tugli joydan uylantirishim kerakmidi? Qaysi boy qizini beradi, a? Aytdim-ku sizga teng-tengi bilan deb. Mana,
nafasingni yel olsin. Ona bo'laga janjallar odat edi. Haqiqiy mojaro taqvimdagi qaysidir sanada poylab turganini Zebigulning ko'ngli sezib, o'ziga omonlik tilardi. Oradan bir yil o'tgach, farzandsizlik tashvishi qora sahifalarini ochdi. Ahmar daladan allaqanday jizzaki bo'lib qaytar, xotini bilan deyarli gaplashmas, alamini mol qo'ydan olib ayamay savalardi. Zebigul shu kaltaklarni o'zi yemaganiga shukr qilardi. Kechagina erini yoqtirmay yurgan xotinga dunyo vafo qilmadi. Uylangan erkakka turmushga chiqib, iltifot ko'rsatganday, buning uchun endi eri umrbod tili qisilgancha yashash kerakday his etardi o'zini. Tug'mayotgani tufayli tarozi pallasi erkak tomon og'di ketdi. Endi Zebiguldan boshqa aybdor yo'q edi bu xonadonda. Bir kuni qisir sigirni so'yishdi. Ozg'in bo'lgani uchun bozorga olib borish befoydaligi aniq edi. Shundoq qoldirishsa qish bo'yi somonga, yemga sherik. So'yishdan ham aytarli baraka topib bo'lmasdi-yu. Har holda oyoqlay suv tekin ketganidan ko'ra kalla pochasi 10 kilo go'shti tuzlamaga qoladi, yeb yotishadi. Qassob go'shtni bozor narxidan arzonroqqa oldi. Qaynona qarg'anib-qarg'anib goh o'g'ilga kiradi, goh uyga. Zebigulga u o'zining uyi qaysi ekanligini unutib qo'yganday tuyuldi. Boshini ko'tarmasdan puq etib kulgancha kalla tozalashda davom etdi. Afsuski, qaynona omadsiz kulgini payqab qoldi. Hovlida o'zlaridan boshqa hech kim yo'q edi. Qaynona taqqa to'xtadi. Bir necha soniyada shunday qizarib bo'zardiki, qon bosimi oshib o'lib qolmasaydi deb qo'rqardi odam. Kelinining boshiga vajohat bilan kelib, suv aralash qon halqobchasini sachratib yubordi. "Voy!" deya Zebigul qaynonasiga yalt etib qaradi. Hali kulgisi arib ulgurmagan edi bechoraning. "Sen tentakning bolasi, nimaga ustimdan kulyapsan? Espesing joyidami? Yo manavining o'rniga sen qisirni so'yish kerak edimi? Ha, gapir eshak." Haqoratlar kamligi yetmaganday turtib yuborilgan kelin yustiban yiqilishiga sal qoldi. "Kulganim yo'q." Ming'irladi Zebigul o'rnidan turib, bir qadam ortga tislanar ekan. "Qasam ich, o'shqirishni qo'ymadi qaynona. Bugundan qolmaydi." Keyin u eng dahshatli, eng jirkanch gapni aytdi. "Yorug' dunyoda tug'olmay, qorong'u ko'rdi, zulmatda tug'aydi. Ayt, aytasan." Turib ketgan qaynona korsondagi ichak chavoqlarni olib, qamchi o'rnida kelinini savalay boshladi. Zebigul 3-4 qadam qochdi. Qaynona unga yetolarmidi? Ichak chavoqlarni jon jahdi bilan uloqtirib yana qarg'adi. "Yosh boshing bilan go'rga kir bexosiyat, shu kulganingga o'ligingni ustida o'tiray." O'rnida boshqa bo'lganida o'sha zahoti ota uyiga ketardi. Yoki ba'zi kelinlarga o'xshab tengma-teng janjallashardi. Zebigul o'shanda qaynonasiga insof tiladi xolos. "Bir kulganimga shunchami?" deb kechasi bilan yig'lab chiqdi. Ko'zini yumdi deguncha qaynonasi qichqirardi. "Yoki dunyoda tug'olmay, qorong'u go'rda, zulmatda tug'aydi. Ayt, aytasan. Yosh boshing bilan go'rga kir bexosiyat, shu kulganingga o'ligingni ustida o'tiray." Sigir so'yilgan kundagi janjal qaynonaning mutlaq hukmronligini qo'lga kiritib berdi. Avvallari kelinini mensimasdan gapirar, koyib berar, "Ey o'lekayak" deb qarg'ar. Ammo baribir yetimcha, qisir, tug'mas deyishga botin olmasdi. Endi og'ziga butunlay erk berib qo'ydi. Zebigul qullik zanjirlariga chirmalib borardi. Chetdan kuzatgan odam, kelin shu kampirni kamida cholini o'ldirib, bolasini go'rga tiqqan. Shuning uchun malomatga qolibdi deb o'ylash tayin edi. Turmushining 2-chi yili tog'a o'zi katta qilgan jiyanini eslab qoldi. Ozib-yozib mehmonga bola chaqasi bilan keldi. Zebigul peshonasida shunday yorug' kun borligini kutmagandi. "Bizni unutib yubording," dedi u baxt qaro jiyanga. "Mundoq qaytlarda ham bormaysan." Zebigul samimiy ohanglarni tuymagan esa-da quvonchdan terisiga sig'mayotgandi. Non, meva-cheva tashib, oyog'i 6, qo'li 7 bo'lib chopdi. Ota-onasi tirilib kelgandek edi go'yo.
taassufki, shunday kunda ham qaynona xursandchilikning beliga tepdi.